Hurmatli tadbirkorlar, nega aynan bizni tanlashingiz haqida 3 ta sabab keltirib o'taman. Birinchi sabab: bizda nafaqat O'zbekistonda, balki butun dunyoda o'z brendingizni patentlash imkoniyati mavjud. Bundan tashqari, intellektual mulk sohasida barcha xizmatlar bizda bor. Ikkinchi sabab: bizning komandamiz ilgari davlat ekspertizasida ishlagan sobiq ekspertlardan va mutaxassislardan iborat. Aynan ular yillar davomida orttirilgan tajribasiga asosan sizga sifatli xizmat ko'rsatadi. Uchinchi sabab: bizda o'z brendingizni davlat organiga patentlash uchun ariza topshirishdan avval uni tekshirib turib, patent olish yoki olmasligingizni avvaldan xulosasini chiqarib bera olamiz va sizga o'z vaqtida tezkor va sifatli xizmat ko'rsatiladi. Hurmatli tadbirkorlar, siz ham o'z brendingizni yaratmoqchi bo'lsangiz yoki uni himoya qilmoqchi bo'lsangiz, quyidagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling, sizni kutib qolamiz.